Assalomu alaykum ali. Vaalaykum assalom. Ovqatlanib turmidingiz? Rostdimmi? Yesammi? Yo'q, siz hozir ovqatlanib oling. Kelgan qozon kovog'im yedingmi? Yedim, rahmat. Haligi odamga ham berdingiz qil. O'zi adizini yuvib semirib ketgan bo'lsalar, o'zim yeb qo'ydim hammasini. Ukam. Assalomu alaykum aka. Chiqib turing. Qancha kelasiz? Gapni qisqasi, otam uydan turmoqchiman. Mehr beradigan bir inson kerak otamga. Keliningiz bilan bir maslahatlashib ko'ring. Bor maslahatlash. Joydami? Adizlar uylantirsak, farzandli bo'lsa, hamma mol dunyo ularga qolib ketadi-ku. Sen to'g'ri aytasan. Hozir otam uylantirsa, meni mol davlatlar keyin kimga qoladi? O'sha bo'lgan. Marat, yo'q, xotining gapiga ishonib kelib gapirasanmi menga? Nimani talashyapsizlar? Jigar-jigarman urushmaydi-ku, masalaga shunaqa tayyor bo'ldimmi? Mehribon bo'llaring bir-biringga. Senga mol dunyo kerak ekan, otam emas. Otam men bilan ketadilar. Sen xotinni qulib o'rgasang.